Angliya hayvonot bog'ida fillar rasmga tushmoqda. Termal kamerada ular boshqacha ko'rinadi. 30 mingta surat shunchaki ermak emas, balki jonivor hayotini asrash uchun muhim. Bu haqiqiy fillar oromgohi. Ular biz bilan rasmga tushishadi va bu ish beryapti. U fillarni ma'lum masofadan bilintirmay aniqlay oladi. Biz uni endi ochiq tabiatda sinamoqchimiz. Yovvoyi fillar va odamlarning yonma-yon yashashi uchun sharoit yaratamiz. Kamera fillarni ularning tana harorati orqali ilg'aydi. Shu bois hatto qorong'uda ham fil yaqin kelganini ilg'ab signal yuboradi. Odamlar soni ko'payib va yovvoyi jonzotlar kamayib borarkan, insonlar va fillar yonma-yon yashashga majbur bo'lishmoqda. Termal kamera yordamida odamlarning ekin va uy joylarini fillardan, fillarning hayotini esa odamlardan asrash mumkin. Xullas, yangi texnologiya, yovvoyi jonivorlar va tabiatni asrash hamda ularning odamzod bilan uyg'unlikda yashashiga erishish uchun arzon yechim bo'lmoqda.